Mana bu tasvirlardan ko'rish mumkin, Nukus shahrida 300 dan ziyod daraxtlar kallaklanib tashlandi. Ijtimoiy tarmoqda ana shunday xabarlar tarqaldi va bu holat yurtdoshlarimiz orasida turlicha tahlil qilindi. Bu xabar o'z o'rnida ko'pchilikning e'tiroziga sabab bo'lganligi ham bor gap. Muxbirimiz ushbu holatni o'rgandi va mutaxassislardan izoh oldi. Siz ko'rib turgan manzara ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan kesilgan daraxtlar hisoblanadi. Nukus taxta ko'pir yo'lidagi aylanmada o'sib turgan daraxtlar ana shu ko'rinishda kesilgan va ularga shakl berilgan. Qish oylarida chindan ham daraxtlar xunuk ko'rinishga ega bo'lgan daraxtlarga ana shunda shakl berilishi to'g'rimi va bu nimalarga asoslanib amalga oshirilgan? Nukus qalasi aymog'ida joylashgan 4R176 ya'ni Shimbay taxta ko'pir aylanma yo'l bo'yidagi 300 danaga yaqin qarag'ashlar kesilib tashlangan haqida sotsial tarmoqlarda jarayonlandi. Bu ko'p munosabatlarga sabab bo'ldi. Hozirda bu tereklarning kesiluvi o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasi aymog'ida joylashgan Qoraqalpoq yo'l ko'kalam qanigilari tomonidan amalga oshirilgan bo'lib, buni amalga oshirilishining sababi o'sha aymoqda joylashgan tereklarning to'mingi tarafi qum bo'lib, tamir sistemasi qumga taqalib qolibdi. Ham yuqori tarafi qurov ko'zda tutilib olibdi. Ularning oldini olish maqsadida o'sha Qoraqalpoq yo'l ko'kalam ekologiya ham ilmiy zetlov akademiyasi bilan birgalikda o'sha tereklarga shakl berildi. Shakl beruvdan sabab o'sha tereklarimiz 300 ga yaqin tereklarimiz oldigi bahar mavsumlarida kelish yillari o'sha yangi dizaynga shar ko'rinishlarini akelinib, yangi bir ko'rinishga xalqning ko'ziga bir suyumli ko'rinuv uchun yangi tusga yendiriladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ekologiya va Atrof muhitni muhofaza qilish qo'mitasi mutaxassislari bu hech qanday noto'g'ri emas va soha mutaxassislarining xulosasiga asoslanib amalga oshirilgan deya e'tirof etadi. Ana shu kallaklashlarni olib olgan tashkilot agronom mutaxassisi esa daraxtlar o'lib qolishi mumkin degan fikrni butunlay rad etadi va 100% bahorda daraxtlar yaproq chiqarishiga kafolat beradi. Bu sinalgan tajriba deya ta'kidlaydi u. Birinchi marta emas, bu qarag'ash tereklarining oldin sinovdan o'tkazilgan 12 yil, 15 yillik qarag'ash tereklarining ham uchlari kesilib, bir domalaq formaga akelinib, silib ko'rilgan hamda Nukus qalasi aymog'ida O'zbekiston guzar bo'ylarida tereklarimiz ham so bir formaga akelib kesilgan. Yaprog'i bo'lmagani sababli bir ko'zga bir bosqichib o'tiribdi. Xudo xolisi bahar kuni to'lig'imen yaprog'i chiqaradi, qaptal shaxalar tazadan qaptal shaxa chiqarib, shaxalarda yaproq bilan to'liq bilan o'sib ketadi. Buni hozir men bu nelerda noto'g'ri bu endi oldin kesilgan qisqa vaqtlarda emas, oldin kesilganda. Endi bu avsiq qurag'an shaxalarning kesilib olinib tashlangan ko'rinishlari. Ertangi kunda bu tereklarning bahar vaqtlarida qaytadan burtuk jarib o'suvini biz senim bildiramiz. Chindan ham bir necha yillar mobaynida ushbu aylanma yo'l atrofiga suv olib kelish muammosi mavjud bo'lgan. Endilikda bu yerga suv olib kelish choralari ko'rilgan va biz ishonamiz, yillar mobaynida o'sib kelayotgan daraxtlar uchun endilikda albatta qulay sharoit yaratiladi. Shu bilan birga ushbu aylanma yo'l atrofida kelgusida butunlay yangi dizayndagi ko'kalamzorlashtirishlarni olib borish rejalashtirilgan va loyihasi ishlab chiqilgan. Bu esa aylanma yo'l atrofidagi daraxtlarni asrab qolish bilan birga kelgusida Nukus shahriga kirish darvoza hisoblangan aylanma yo'l va obod maskanga aylanishiga umid qilamiz. Amina Qurboniyazova va Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.